Turay, ho'kiz. Yuz qo'lingni yuv. Ishga ketamiz. Saidalo, tura qol endi bolam. Oying choy tayyorlab qo'yibdi. Hammamiz birgalashib choy ichamiz, xo'pmi? Tura qol. Shahzod aka, hech bo'lmasa shu kanikulda qanaqadir repetitorga qatnasa yaxshi bo'ladi. Qanaqa repetitor, ey? Yonimda yursa undan ko'ra ish o'rgansin, pul topishni o'rganadi. Qiziqishlaridan kelib chiqib nimadirga qatnasin deyapman-da. Qanaqa qiziqish? Ertalabdan boshimni qotirmagan, asabim o'ynayapti o'zi. Saidalo, Hı? repetitorlaringga boryapsanmi? Ha, boryapman. Yoqyaptimi o'zingga? Ha, zo'r o'rgatishyapti. Ha, yaxshi. Agar o'zing boshqa narsaga yana qiziqayotgan bo'lsang, uni aytgin o'g'lim. Unga ham qatnaysan mana shu kanikullaringda, xo'pmi? Xo'p. Mana buni nima dedim? Izolenta. Mana bunichi? Ambar. Qanaqa ambir? Boshingga bir uraymi? Mana ambir. Bu kusachka bu. Mana buni nima dedim nomini? Esimdan chiqib qoldi. Saidalo, Jim tur, urushma. Qara, boshqatdan boshlaymiz. Umumiy chizig'imiz 1 detsimetr. 1 detsimetr necha santimetr? 10 santim. 10 santimetr. Demak, biza bu tegidagi chizuvni topishimiz uchun qanaqa Bir soat hech kim tegmasin, freon aylanib olish kerak. Aha, bo'ldi. Kim? Qo'y, o'zi qo'yadi. Ha, mayli. Ancha katta bola bo'lib qolibdi oldingizga kirib. Ha, armicha lunch. Ha, mayli. Bu narsaga bering undan ko'ra buni. Yonimda yursa undan ko'ra ish o'rganadi. Nima bo'ldi aka maniki? Ol, 200 ming aytganim. 150 bering. Boshimni qotirma, xizmat qildim shu yerda. Ha, Bahodir. Ye, o'rtoq, nima Qalaysan? gap? Tuzukmisan? Tuzukmisan? Yaxshi yuribsanmi? Toy bola qalaysiz? Katta bo'lib qolibdi-ku o'g'ling. Ha, toychoq. Nima harakat? Xayolidan? Sekin repetitordan olib kelyotgandim. Yo'l yo'lakay do'konga kirib. Zo'r. San ham o'g'lingni bo'sh qo'ymaysan-da. Ha, ye, o'rtoq, конечно. Kelajagim-ku bu mani. Qara, qanasan? Ke. Qara. Hozir borib avtomatdan konditsionerni yoqaman. Mana shu yerda F1 harfi chiqsa, yugurib borib manga aytasan, tushundingmi? Anqayma, qarab tur shu yerda. So where will we go after the lesson? Okay, sure. We will go. When we choose can and when we choose we use it in a positive sentence, and you know what, it is the same with Qalaysan? Oting nima? Mirabzal. Mani ismim Saidalo. San shu yerda o'qiysanmi?